Assalomu alaykum. Yoshim 37da 1,5 yil oldin men oqqon kasali bilan kasallanib qoldim. Keyin doktorlarga borib tekshirtirsam, haqiqatda ostriy leykoz tashxisini qo'yishdi. Keyin men shu bilan gematologiyada yotdim. Gematologiyada boshlang'ich kimyoterapiyalar oldim. Orada hushimdan ketib qoladigan holatlar ko'p ro'y berdi menda. Keyin shu bilan bir inson dariladi, Shahzoda opani, Alloh rozi bo'lsin. Keyin Shahzoda opani oldilariga bordim. Shahzoda opaga fonli analizlarimni olib bordim. Keyin Shahzoda opani birinchi gaplari inshaalloh tuzalib ketasiz deb ko'nglimni ko'tardilar va 50 deb turib, 50 ishlab ketsa, bu yog'i inshaalloh yaxshi bo'lib ketadi deb menga diyetalar, parhezlarni yozib berib va mana shu dorilarni berdilar. Shahzoda opam mana shu dorilarni berdilar. Va mana shu dorilarni men ichib 10 kunda natijasini sezdim. Ya'ni o'zimda yaxshi anaqalarni sezdim. Ya'ni ovqat yeganimda ko'nglim aynamadi, qusmadim. Keyin men juda ozib ketdim. Vez tashlab yubordim. 15 kilo vez tashlab yubordim. Keyin yana o'zimga qaytamancha alhamdulillah. Hozirgacha shu dorilarni ichib yuraman. Unaqa побочный действияsi, nojo'ya ta'sirlari yo'q bu dorini. Bo'ptiki, faqat foyda koni bu dorini. Shu Shahzoda opadan Alloh rozi bo'lsin. Qancha leykozlarni Alloh izni bilan tuzatyaptilar, sabab bo'lyaptilar shu kasalligiga. Va undan tashqari boshqa kasalliklarga ham ularda ancha yaxshi tabiiy dorilar bor. Psoriaz kasalligi, gepatit B, C va bularni ko'raman va internetlarda mana shu oqqon kasali bilan kasallanganlarga sraz telefon qilaman. Boringlar shu opaga, men shu opadan shifo topdim deb tavsiya qilaman. Gematologiyada qatnab yurganimda ham dorilarimni topshirib yubordim, himayli. Shunda ham qancha odamlarga tavsiya qildim Shahzoda opani. Va bitta birodar yaqinda video murojaat qildilar. Shu birodarga ham men sabab bo'ldim. Tuzaluvdilar oqqon bilan. Alloh shifo bersin hammamizga. Va Shahzoda opadan Alloh rozi bo'lsin.